Assalomu alaykum, YouTube kanali obunachilari, agrotexnika ishqibozlari, akalar, ukalar. Mana yangi magazinimizda, xudo xohlasa, mini traktorlarimiz, kombaynlarimiz keldi. Yana yangi assortiment traktorlarimiz kelyapti. Xudo xohlasa, manzilimiz mana Toshkent yo'lida, 3 7 patrdi yonida, akalar. Toshkent Qo'qon yo'lida. Qo'qondan 45 kilometr Toshkent tarafda. Перевал ni boshlanishida bemalol murojaat qilaverasizlar. Hamma turdagi traktorlarimiz bor. Mana 1105 traktorimizdan kelgan, размер li, xudo xohlasa, bunisi bemalol chiqadi, baloni ham ko'rishlari mumkin. Размер ga solib qo'yilgan, frezalarigacha bor, 1.20lik. Oldingilariniki 1.10, 1 metrli edi. Bunimiz 1.20lik, mana ko'rib turibsizlar. Balonda o'rnidan 1 qarich, 1.5 qarich tashqarida haydab ketadi. 14 ta o'ng, 14 ta chap frezalari bo'ladi. Insholi buni oldiga bemalol жатка o'rnatsalaring bo'laveradi. Mana 1105 mini traktorimiz markasi. Xudo xohlasa, оптом narxlarda qilib beramiz. Yig'ib, chiroyli qilib, tayyor holatga keltirib qo'yilgan. Massa uzib ulaydiganlargacha bor. Akkumulyatorlar гелевый akkumulyator bo'ladi. Ko'rishlari mumkin. Oldi, orqa bemalol размер bo'laveradi. Bir поршень li, faqat orqasi tortadi. Rullari gidravlika bo'ladi, akalar. Quyon, toshbaqa скор larigacha bor. O'zini задний bilan 4 ta скор i bor. Quyon toshbaqasi bilan 6 ta bo'lyapti. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, videoni tagidagi nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Mana 1135, 1135, 1130 mini traktorimizni, Zubrimizni eng motori katta, коробка si kattasi. И ot kuchi ham yuqori, balonlari 76, 70 agatga bemalol tushaveradi, 60 ga ham tushadi. Balonni teskari qilib moslasalaring ham bo'laveradi, любой agatga tushadi. Insholi ko'tarib tushiradi orqasi va bir поршень oldi orqa tortadigani, mana akalar, ko'rishlari mumkin. O'zini ham qilib beraveramiz. Плуг i bor, ikki korpusli. Ikki korpus плуг tortaveradi. Плуг ini ham qo'shib beraveraman. Ko'rishlari mumkin. Bir поршень imizni eng kattasi. 11.30 Zubrimiz, mana balonlari katta, широкий balondan bo'ladi. 11.25 larda, 11.15 larda ko'rsataman. Ularni balonidan ham, коробка motoridan ham katta buniki. Garantiya beramiz. 6 oy, 1 yilgacha заводской дефект iga garantiya beramiz. Запчасть lari ham, xudo xohlasa, sekin-sekin kirib kelyapti. Запчасть lardan ham muammo bo'lmaydi. Mana hamma turdagi bir поршень dan 4 поршень gacha mini traktorlarimiz bor. Xo'p, mana mini kombaynimiz so'raganlarga o'sha Saxiy magazinimizda turgan kombaynimiz, bundan 3 ta, 4 ta keldi, akalar, murojaat qilaverasizlar. Sholi, bug'doy o'rgani zo'r ish beradi. Bug'doyni alohida tashlaydi, xashagini alohida maydalab chiqarib yuboradi. Va sholiga asosan zo'r bo'ladi bunisi, ya'ni botib qolmaydi, akalar. Ko'rishlari mumkin buni. Rezinkalari o'ta baquvvat, mustahkam ishlangan, insholi ko'tarib tushiradi. Tayda ham pichog'i bor, запас pichog'i birlik 1 metr, 1.10 metr, 1.10 запас pichoqlarigacha bo'ladi. Bemalol donni ajratadi. Mana 3 поршень li, 5, 4 поршень li, 504, 304 mini traktorlarimiz ham bor. Kimga qiziq bo'lsa, murojaat qilaverasizlar.